Tiqyapmiz. Mana kamerada ko'rsating. Mana kelyapti. Mana turba erib ketgan. Taqalyapti, уже yurmayapti, yo'q. Endi mana keyingisi. Ketdi, ketdi, ketdi. Ha, taqaldi bu. Nima olib erib qolibdi? Mana moykani tagida trubani kesdi u. Alo, Ichiga qo'yyapmiz. Shokir aka, Mana mana bu trubada mana mana kamerada ko'ryapmiz. Erib ketibdi-da. Hozir anaqani teshish kerak ekan. Gemoroy ko'rindimi? Yo'q, yo'q. Men sizga Tan mana tashlab sekin yuboraman. sekin sekin mana turbani ichida liq to'la plastik erib ketgan. Ha, ichi erib ketgan mana. Mana gemoroy topildi. Turba eriganda yopilib qolgan ikkalasi ham. Mana ustalar bir martagina sumalik qaynatishgan ekan. Shu ahvol. Turba erib ketibdi.